Assalomu alaykum azizlar, sizlarga корейский опалубка larimizni taklif qilamiz. 20 ga 1,20 ligimiz bor, 30 ga 1,20 ligimiz bor, 40 ga 1,20 ligimiz bor, 40 ga 50 ga 1,20 ligimiz bor, 60 ga 1,20 ligimiz bor, 1,50 ga 40 ligimiz bor, ichki burchaklarimiz bor, 60 ga 1,50 ligimiz bor. Kolonnalarimiz bu devorlar uchun juda qulay tarzda. Bu monolit rigellar uchun, mana kolonnalar uchun juda 30 ligimiz, 40 ligimiz, 50 ligimiz, 60 ligimizni ham tayyorlab bera olamiz. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Bu lift sifatida foydalanish uchun balandligini qancha miqdorda bo'lsa, bemalol beton quyishlaringiz mumkin. Qancha объем da kerak desalaring, yetarli.